esa droga. Keladi, hozir uni kelar ekan. Qaynaqasi. Bor. Mana siz ham olib ko'ring, gapirib turing. Qaraysiz endi, o'rtog'imlar. Xo'p, bir kepsiz deyim to'likka. Ha, baraka toping. Ko'rin turing. Va, men olib qo'y, biz bora. Va, men olib qo'y. Yana o'tiring. Mana Dinmurod olyapti esdalikka. Mana kanariy kelar sayrayapti. Mana ro'zani bugun xudo xolasa 25-chi kun, ha? Xudo xolasa. Ertaga Laylatul Qadr aka. Tursunboy hoja akam bilan Nig'mon hoja akam birgalikda o'tirishibdi. Italiya arafasida o'tirishibdi mana. Bizlar jon apparatda. Bizlar syomkada. Mana Mashid Dilmurodjon bo'ladi mana mana. To'xta Murod hoja akam o'g'illari. Bu ham kecha uni yengil o'g'li mana nevaralariga baraka topdi. Shu yerdan bo'shatib olgan ichkaroq.